Qarzdor kerak. Qarz berishmasa? Pul tikmasa pul qo'yish kerak-da. Ko'pchilik muammoga duch keladi, katta loyihalar o'ylaydi-da, pul topolmaydi. Va aytganingizdek, yuqoridagi narsalar qilish imkoni bo'lmasa, ba'zilar qilish shart emas, ba'zilar qilmaslik shart. Xo'p, hech qaysi o'xshamasa, operativ biznes qilish tavsiya qilaman men. Hayotda masalan orzuyingizdagi bizneslar bo'ladi-da. Uni hammasini qilishga sharoitingiz, vaqtingiz yoki tajribangiz va pul yetmasligi mumkin. Ungacha yig'inib olish uchun boshqa ish qilib turish mumkin. Masalan, xususiy maktab ochmoqchimisiz? Xususiy maktab ochishga litsenziya, yugur-yugur, hali o'quv dastur, kadr, joy, hammasiga pulingiz, vaqtingiz hech narsa yetmayaptimi? O'quv markazi ochish kerak. O'quv markazi ochishga ham pul yetmayaptimi? Yaxshi bir sohani mutaxassis bo'lsangiz, o'sha sohada oldin dars berib ko'rish kerak. Şu operatif biznes deb hisoblaymiz. Buni pulni yig'ib yig'ib o'quv markazi ochasiz, o'quv markazi yig'ib yig'ib pulni xususiy maktabga aylantirasiz. O'sha kichkina kichkina bizneslarni qilib, hech bo'lmasa pul yig'ib olib, keyin qilish kerak. Agar maqsad raz o'sha narsani oxirigacha qilish yoki hayot davomida qilish bo'ladigan bo'lsa, 1 yil keyin, 1 yil, 2 yil keyin, asta sekin Moskva, Pekin deydi o'sha.